Hayotning turgan bitgani sarguzasht. Har bir kuning bu yangi missiyadir. Ammo muhim vazifalar bilan muhabbatning ishi yo'q. U o'zi istagan vaqtda hayotingga kirib keladi. Bizda yangi obyekt bor. Mana bu reja. Bugungi kunni eng zo'r yangiligi. Bu ish menga juda ham oson. Obyekt nazorat ostida. Xavfsizlik choralari ko'rilgan. Aynan mana shu yerga kirishimiz kerak. Bilaman, bu oson ish emas. Biz bundan qiyin vaziyatlardan chiqamiz. Biz bu rejaga allaqachon tayyormiz. Lekin xavfsizlik xizmati juda ham kuchli. Qochish uchun bizda faqat 20 soniya vaqt bor. Men bu to'choqda 2 sekundda 200ga chiqaman. Ishonaman, har biringiz o'z ishingizning ustasisiz. Shunday ekan, bu ishni uddalaymiz. Men bir yonda, sen bir yonda, o'rtada til yo'robbi. Behad sevdim, yomon sevdim, o'zing kechir yo'robbi. Men bir yonda, sen bir yonda, o'rtada ishlarga shaytur. Zero chekkan mashaqqating mukofotsiz qolmaydi. Muhimi, baxtga eltadigan eshikni to'g'ri topishingda.